Xo'sh. Bo'ldi, Aziz, Xorazmnikimi? Ha, albatta, Xorazm guruchi. Qani, menga 5 kilo torting. Hop bo'ladi. Xo'p. Ey. Guruch yaxshi ekan lekin. Ha. Alo. Ha do'stim, yaxshimisan? Rahmat. To'y tashvishlar bilan charchamayapsanmi? Qayerlarda yurasan, ha? Qayerlarda yurasan? Voy, kel, men hozir Xorazm guruchidaman. Ha. Yo. Hasanboydagi emas. Abdulla Nabiyevdagi. Xohlasang hozir lokatsiya tashlab yuboraman. Ha, kela olasanmi? Bo'pti, kel. Kutaman. Ha, tezlashtir. Bu yerda narx ancha arzon. Ha, kel. O'z ko'zing bilan ko'rasan. Tezroq kel. Bo'pti. Xo'p. Tushunmadim. 10 000, 14 500, 10 000 sotilyaptimi? Alanga 6500. Qoyil. Lazer 6900. 4000, 16 500, 21 000lik lazer 16 500. Qoyil. Qayerga yig'ib qoldi bu o'zi? Xorazm guruchga kelding. Xorazm guruchga. Xorazm guruch degan? Ha, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? To'xta. Bularni narxini ko'rib, tilim aylanmay qolyapti. Nimaga narx emas, yo, sifat yaxshi emas. Yo, sifatiga 100% javob. O'rtoq, to'g'ridan to'g'ri Xorazmdan keltiriladi. Ha? Yaxshi. Ey, xavotir olma. To'yingni boshlaver, hammasi chiroyli bo'ladi. Men har doim mana shu yerdan bozorlik qilaman. Ha? Guruch olasan. Albatta. Xorazm guruchga gap bo'lishi mumkin emas. Ha. Yaxshisan-da. Albatta-da. Bo'lmasa to'yni boshlaymiz. To'yni muborak bo'lsin. 100 kilo. 100 kilo. Tort. Yo'q, 200 kilo. Balkim 300 kilodir. Ketdik.